Свет ga ham pul to'lash kerak. Gazga ham. Hm? Ha, bugun o'chdi. I, bu ham o'chib qolmasin. Ey, hamma narsa o'chib boryapti. Lekin bir narsa o'chmadi. Nima? Umid. Toki biz ikkalamiz birga yashar ekanmiz, hech qachon umidimiz so'nmaydi. Biz hali hammasini uddalaymiz. Ey, aytgancha, shirinlikdan yeng. O'zing pishirdingmi? Albatta. Ulguribsan. Adasi, nima sababdan? To'yimiz bo'lganiga bugun 5 yil bo'ldi. Voy, esimdan chiqib qopti. Yuz bursa ham bizdan jahon, majburlasin, kechmayman birdan. Axir senlar tirikman, ishon, yoningdaman nima bo'lsa. Mana orzu qilgan hayotimizda yashayapmiz. Endi baxtlimisan? Men oldin ham baxtli bo'lganman. Hozir ham baxtliman. Biz qayerdaligimiz, qay ahvoldaligimiz muhim emas. Muhimi biz birgamiz. Men sen bilan baxtliman. Vafodorim.